Assalomu alaykum, marhaba bilgishqozlari. Namangan shahridagi agrotexnikalar do'konidan yana video obzor tayyorlayapmiz. Kecha 7 otkuchli mototsikllarni tanishtirib chiqqandik, lekin narxlari aytilmagandi. Hozir yanada to'liq ma'lumotini, narxlarini aytib o'tkazamiz. Manzilimiz Namanganda joylashgan. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Telefon qilib zakaz qilishlar ham mumkin. Dastavkalar bu 12 viloyatga kelishilgan holda dastavkalarni qilib beramiz. Do'konimizda 7 otkuchdan 17 tagacha bo'lgan benzinli salarkali mototsikllarimiz bor. O'zimiz birinchi qo'l optimobga optim tarqatamiz. Narxlari ham ancha arzon. Like podpiska bosishingizdan chiqmasin, unda biz tanishtirishni boshlaymiz. Kentaur Tele firmasiga tegishli motorlari 1.70 7 otkuchli benzinli variantidan kirib keldi. Rasxodlar soatiga yarim litr 600 gram nagruzkada rasxod qiladi. Korobkalari ham katta korobkadan. Rollar uzun, ishlatishga qulay qilib chiqarilgan ekanlar. Skorslari ham mana tepada. Skorslari ham trosli emas, temirdan qilingan. Yoshi kattalar ham bemalol ishlatishaveradi. Xo'sh, bularimiz eng xadavoy, eng ko'p sotiladigan modellardan faqat 4 zavod bo'ladi. Balonlari 408lik balonlarni ligirovka qilib ishlatishlar mumkin. O'zi filtrlar maslinni Abdul quyib qo'yiladigan mana originalidan. Bilasizlar, Kentaur mototsikllar eng sifatli, eng original mototsikl hisoblanadi. Xo'sh, rasxodlarni aytib o'tdik. Kimga qanaqa rangidan, yashil, zangor rangidan kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. 3 to'l xil ranglarda yetib kelgan mana do'konimizda bor. Ularimizni kampligida frezalar bor, kesalan yurg'izib, tekshirib qo'llaringa topshiramiz. Narxlari 4 million so'm. Shu videoni ko'rib like bosib kelgan kliplarimizga 50 ming so'm chegirmalar qilib beramiz akalar. Keyingi tanishtiradigan mototsiklimiz xuddi shu mototsiklimizni faqat farali, keyin baloni bunga nisbatan kattaroq variantidan yetib keldi. Balonlari 410lik, bunga nisbatan ancha katta, mana ko'rishlar mumkin. Arava qo'shganda ancha tezroq yura. Faralari bor oldida 8 litr fara qo'yilgan holatda bo'ladi. Korobkalari ham ancha katta korobkada. Bunga nisbatan rollari ham ancha uzun, skorslari lekin har doimgidek mana tepada qulay joyda chiqarilgan. O'zini sumkachalari bor, kuluchlari, svicha kuluch, ehtiyot qismlari kamplik qo'shib beriladi. Gazlari mana ahamiyat berasizlar, temirdan. Ko'p mototsikllarimiz plastmassa bo'ladi, tez sinib qoladi. Bularki mana temirdan kela, originalligi shiddatdan ham ma'lum. Kentaur Tiller mototsikllarimiz. Rasxodlari soatiga 600 gram benzin rasxod qiladi. Buni ham kampligida frezalari kamplik qo'shib beriladi. Balonlarni aytib o'tdik, 410lik Cherokee ligirovka bo'ladigan balonlardan qo'yilgan. Kimga qanaqa rangidan kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Bunimizni narxi 4 300 000 so'm. Shu videoni ko'rib like bosib kelgan klientlarimizga albatta 50 ming so'm chegirmalarini qilib beramiz. Keyin oxirgi tanishtiradigan mototsiklimiz, bu ham Kentaur Tiller firmasiga tegishli statirli variantida. Motorlar 1.70 7 otkuchli, rasxodlar soatiga 600 gram rasxod qiladi. Statirlar bor. Eng qizig'i akalar, akkumulyatorlari 9-15 tali mototsikllarimiz akkumulyatordan keldi mana. Katta akkumulyatordan. Oldingilari kichikroq bo'lardi. 12 amperli, bularimiz mana 18 amper 12 voltlik katta akkumulyatordan keldi. Rollari ham ancha uzun. Ham qalin, mana dugalari ham ancha qalin. Sifatlari o'ta a'lo darajada. Balonlari 510lik, oldingi statillarimiz 410lik kelar. Bularimiz ancha o'zgarishlar bor, mana 510lik Cherokee balonlarda yetib keldi. Ham kalitga, ham tortqiga zavod bo'ladi mana. O'tashlari ham o'zi filtrlar maslinni kesalang, bularimizni ham yurg'izib, tekshirib qo'llaringa topshiramiz. Bularimizni ham skorslari tepada, qulay joyda. Yoshi kattalarga mashinani olib bersalar ham mana kalitga zavod bo'ladi. Bularimizni ham kampligida frezalari kamplik qo'shib beriladi. Balonlari ham ligirovka bo'ladi. Arava qo'shganda ham ancha tezroq yuradi bularga nisbatan. O'zini mana bunaqa sumkachalari bor, kuluchlarni solib qo'yishlaring mumkin. Bu statirligimizni narxi, bu statirli mototsikllarimiz narxi 5 million so'm. Shu videoni ko'rib like bosib kelgan klientlarimizga 100 ming so'mdan chegirmalarni qilib beramiz. Yurg'izib, tekshirib beriladi akalar. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib, kanalga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Bundan keyingi videolarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Bundan tashqari 7 otkuchidan 17 tagacha bo'lgan benzinli salarkali mototsikllarimizdan bor. Murojaat qilaverasizlar, dastavkalar bor, 12 viloyatga kelishilgan holda dastavkalarni qilib beramiz. Optimal ediganlarga albatta kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz.
like bosib yesdan chiqmasin.